У меня в отношении визита Владимира Путина в Узбекистан возникает достаточно сильное беспокойство. Владимир Путиннинг Ўзбекистонга бўлаётган ташрифи менда жиддий хавотир уйғотяпти. Биринчиси, ҳарбий соҳада яқин алоқалар. Россия ҳарбий авиациясининг Ўзбекистон ҳаво ҳудудида учишига изн берилишига оид битим. Ikkinchidan, atom elektr stansiyasi qurilishiga oid kelishuv, mamlakatda energiya ta'minoti va xavfsizligi strategiyasi muhokama qilinmadi. Atom energetikasida bu kabi loyihalarning qurilishi istiqbollari ham muhokama qilinmadi. Bu kelishuv juda tezlik bilan amalga oshirildi. Buning ortida nima turgani borasida jamoatchilikka yetarli ma'lumot berilmadi. Yaxshi tanlovni amalga oshirish uchun tender ham o'tkazilmadi. Bularning birortasi amalga oshirilmadi. Bu rahbariyatning uzoqni ko'zlab emas, balki qisqa muddatli maqsadlar bilan ish qilayotganidan darak beradi. Umuman olganda, meni xavotirga solayotgan narsa davlat mustaqilligini ta'minlashda qandaydir chekinishlar bo'layotgani. O'zbekistonning oldingi prezidenti Islom Karimov rejimini xalqqa bo'lgan munosabati va diktatorligini tanqid qilgan bo'lsam ham, bir masalada u haqli edi. U imperialistik ambitsiyalarga to'la ODKB yoki Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi kabi tashkilotlardan masofa saqlardi. Yuqoridagi 3 masala hozirgi O'zbekistonga qaysi tomonga qarab harakat qilayotgani ustida o'ylab ko'rishga undaydi. Menda hozircha O'zbekiston to'g'ri yo'nalishda ketyapti degan ishonch yo'q. Albatta, Rossiya bilan yaxshi munosabatlarni saqlab qolish kerak. Ayniqsa iqtisodiy va madaniy sohalarda aloqalarni ushlash borasida shubha ham qilmaslik kerak. Lekin harbiy tomonlama yaqinlashuv va atom elektr stansiyasi qurish kelishuvi juda ham ko'p savollarni paydo qiladi. Bu prezident Shavkat Mirziyoyev hukumati tomonidan tanlangan yo'lning to'g'riligini shubha ostiga oladi. Putinning Rossiya bilan munosabati Yeltsin davrida shakllandi va Putin kelgandan keyin bu model saqlanib qoldi. Ya'ni Karimovning modeli faqatgina ikki tomonlama munosabatlar edi va Karimovning nazarida agar 21-asr bo'lsa hasadigan kitobga e'tibor bersangiz, asosiy markaziy tahdid sifatida Rossiya imperializmi va shovinizmini ko'rsatdi. Bu yerda ekstremizm ham bor, terrorizm ham bor, boshqa bir muammolar ham bor, lokal urushlar. Lekin asosiy tahdid aytdiki Karimov mana shu biz uchun dedim. Ya'ni Karimovning tafakkuridagi suverenitetga asosiy tahdid Rossiya tomonidan edi. Endi Shavkat Mirziyoyevning modeli biroz farq qilyaptiki, u O'zbekistonning ijtimoiy, iqtisodiy muammolarni hal qilish uchun kamroq geosiyosat bilan, kamroq siyosat bilan va ko'proq o'sha geoiqtisod bilan shug'ullanmoqchi. Rossiya tarafidan jiddiy tahdid ko'rayotgan yo'q. Ya'ni bugun Mirziyoyevning atrofidagi ba'zi bir shaxslar, jumladan Alisher Usmonov ham Rossiyadagi qudratli shaxslardan bittasi. Demakki, Mirziyoyev yaqin yillar ichida Rossiyaga nisbatan ohista, yumshoq va umuman ijobiy ko'zqarash saqlanib turadi. Lekin mana shu ziddiyatlar keyinchalik shakllanib boradi. Bir tomondan G'arb, Yevropa ittifoqi va Rossiya o'rtasidagi ziddiyatlar keyingi davrda shakllanadi. Lekin O'zbekistonda yangi hokimiyat bo'lganligi uchun mana shu ziddiyatlar darajasiga hali yetib borgani yo'q. Endi O'zbekiston albatta mustaqil davlat. O'zbekiston o'zining siyosatini o'zi yuritishga haqli, lekin Karimov davrida ham, hozirgi davrda ham qudratli davlatlarning resurslari va ularning yashirin pozitsiyalarida O'zbekiston albatta hisoblashishga majbur bo'ladi, chunki buni aksil oqibatini Gruziyada ko'rdik. Gruziya majruhlandi va parchalandi. Uni Ukrainada ko'rdik, Ukraina parchalandi. Haligacha Ukrainaning sharqiy qismida mana shu konflikt davom etyapti. Demak, Rossiya agressiv davlat, Rossiya suverenitet bilan, xalqaro huquq bilan unchalik hisoblashmaydigan bir davlat va siyosat shunday bir mahoratli, siyosat bo'lsa shunday bir sohaki, u reallik bilan o'lchanadi. Demak, O'zbekistonning oldida turgan ziddiyatli vazifa bir tomondan Rossiya bilan munosabatlarni yomon bir konflikt darajasiga kiritmaslik va parallel ravishda G'arb bilan o'ziga kerakli bo'lgan munosabatlarni oshirib borish. Rossiya bilan hisoblashish darajasi anchagina oshadi, lekin bu 100% O'zbekistonning mustaqilligini yo'qotadi degan xulosaga olib kelmaydi. Chunki mana Rossiya juda ham ko'pgina davlatlarda keyingi paytda atom elektr stansiyasi diplomatiyasini shakllantirdi. Jumladan Turkiyada ham xuddi shunday 20-30 yillik loyiha bor.
lekin Turkiya bilan juda ham qattiq ziddiyatli palla bo'ldiki, ikki tomon ham AES loyihasiga teginmadi, agar e'tibor bersangiz, mana 2 yil oldingi ziddiyatlardan. O'ylaymanki, O'zbekiston ham xuddi shunday bir mana shunday vaziyat bo'lishi mumkin, lekin O'zbekiston Turkiya emas, u qadar mustaqil bo'lgan, u qadar qudratli bo'lgan iqtisodiy, siyosiy nuqtai nazardan. Va demak, bu haqiqatda bir qarmoq, Rossiyaning qarmog'i, Rossiyaning richagi. O'zbekiston mana shu o'zining vaziyatidan kelib chiqib, Rossiyaning ta'siriga tushish holati kuchaydi albatta. Lekin bu O'zbekistonning mustaqilligini to'la yo'qotdi degani emas. Aytganingdek, Putin ketganidan keyin o'ylaymanki, ikki taraflama munosabatlar albatta qaytadan revizya qilinadi va demak, O'zbekistonning yangi hokimiyati u paytda ancha barqaror mustahkam bo'lgan nisbatan eskirgan hokimiyat bo'ladi va balans yana qaytadan ko'rib chiqilishi mumkin. G'arb davlatlari bilan munosabatlarni muvozanatlash tarafiga va Putindan keyin kim keladi va uning dunyoqarashi qanday bo'ladi, mana shu holatga ham ko'p narsa bog'liq. 1 gigabayt atrofida yiliga elektr energiya yetishmaydi. Boshqasini O'zbekiston o'zini o'sha tabiiy gazdan, ko'mirdan qayta ishlab chiqarish yo'li bilan, masalan, elektr energiyani o'zini o'zi ta'minlash imkoniyatiga ega va shuncha yillar o'zini o'zi ta'minlab kelgan. Yo'q, AES qurilishiga asos berolmaydi. Endi AES qurilishi bu taraqqiyot yo'li. Masalan, shu AESda ishlab chiqarilgan elektr energiya dunyoda eng arzon elektr energiya bo'ladi. Bugungi kunda endi baribir hali tabiiy quyosh energiyasi yoki gidroresurslardan ham arzonda bu. Shuning uchun bu ma'noda endi AES qurilishi bu taraqqiyot masalasi. Bu o'sha uzoq kelajakda katta ishlab chiqarishlar zaruriyati bo'lsa, bizning iqtisodiyotimiz, sanoat ishlab chiqarish keng rivojlanishi uchun o'sha qayta ishlab chiqarishni butun yo'lga qo'yilganda 3-4 gigavat ehtiyoj paydo bo'lganda masalan kerak. Lekin mana shu 1 gigavatni biz kelgusi yilning o'ziga Tojikistondan arzon narxlarda olishimiz mumkin. Bu yerda ko'proq siyosat ustuvorlik qilyapti-da. Man haligi iqtisodiy manfaatlar, yaxshi hisob-kitoblar, bu narsalar, bu 11 milliard pul qayerdan to'planadi, dollar qanday qilib qaytariladi degan savollarga hali chuqur haligi o'ylangan javoblar yo'q. Endi bu yerda Rossiya shu O'zbekistonga o'zini ta'siri katta ekanligini va shu O'rta Osiyoda Rossiya haliyam o'sha eski o'zini gegemonlik, o'zini o'rnini saqlab qolganligini ko'rsatish uchun bo'layotgan narsa bu. Tashabbuskor tomon Rossiya. Biz afsuski O'zbekiston va Rossiya orasidagi AES qurish bo'yicha shartnomani o'qiganimiz yo'q. Uni shartlarini bilmaymiz. Kim pul to'laydi? Qanday shartlar bilan? Masalan, majburiyatlar qanaqa tomonlar?